tavba qilaylik. Xudoga qayting. Xudo kutyapsiz. Shuni yaxshi biling. Xudo kutyapsiz. Noto'g'ri yo'llarda yuryapsiz. Alloh aytayapti: "Fa'ayna tazhabun?" Ey bandalar, qaqirab ketyapsiz, men bu tarafdaman u deyapti. Boring Xudoning huzuriga, Xudoning ostonasiga boshingizni uring. Hamma gunohlaringizni bo'yningizga olib tavba bilan boringchi, Xudo kechirmasin. Xudo eski gunohlaringizni kechirish tugul, ana shu gunohlaringizni solih amallarga ham aylantirib qo'yadi.